xalq partiya tuzishimizni qo'llab-quvvatlasin. Har jihatdan. Shunday partiyani biz tuzsak va partiyaning a'zolari agar meni liderlikka loyiq ko'rsa, so'zsiz men prezidentlik saylovlarida ishtirok etaman. Millatim deb yonayotgan yoshlar qo'llab-quvvatlasa, biz O'zbekistonda Haqiqat va taraqqiyot sotsial demokratik partiyasi nomi bilan partiya tashkil qilishga kirishamiz va tashkil etamiz. Rahmat. Va bunda mamlakatimizda taraqqiyotini, istiqbolini, taraqqiyotini ta'minlaydigan jamiyatda haqiqatni o'rnatadigan g'oyalar bor bizda. Shunday dasturlar ham bor. Faqat xalqimizda gap, xalqimizda, yoshlarimizda, ziyolilarimizda, tadbirkorlarimizda. Bir so'z bilan elimizda gap. Hokimlikka tayangan siyosiy tizimni o'zgartirmasdan turib, tub iqtisodiy islohotlar o'tkazib bo'lmaydi. A siyosiy tizimni esa tub siyosiy huquqiy islohotlar o'tkazmasdan turib siyosiy tizimni o'zgartirib bo'lmaydi. Ammo Mirziyoyev o'tgan 4 yil mobaynida tub siyosiy huquqiy islohotlar o'tkazish sari qadam ham tashlamadi deb hisoblayman.